PUBG, PUBG, PUBG Mobile. Bu o'yinni ko'pchilik turlicha ataydi. Ko'pchilik aytishi bo'yicha bu shunchaki otishma o'yin. Lekin bu o'yinni oddiy o'yin desak adashamiz. Sababi bu o'yinda biz do'stlashdik, urushdik, so'kishdik, sevishdik va ajraldik. PUBG xuddi bizni ikkinchi hayotimizdek bo'lib qoldi. Nima uchun ko'pchilik inson oldingi PUBG zo'r edi deyishadi, bilasizmi? Oldin biz hech kim tanimaydigan inson bilan ham do'stlashib ketardik va u bilan o'ynardik. Biz bir-birimiz bilan vaqt o'tkazish va zavq olish uchun o'ynardik. Va bizga hech qanday kill va hech qanday donatlar qiziq bo'lmasdi. Biz oldin o'ynaydigan odamlar ba'zi bir sabablarga ko'ra PUBGni tark etishgan. Nima qilgan taqdirimizda ham u paytlar hech qachon unutilmaydi. Chunki u vaqtlar hech qachon qaytib kelmaydi.